Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nahvu tatbiqi kitabından dersimizin okuşunu devam ettiremiz. Nasıhlar hakkında okuyotkendik şunlardan. Kâne ve ahavatuhâ. Kâne ve onun şirikleri hakkında kurup çıktık. Meneğinde bugün şunlarga dair tatbikatlar, örgengenlerimizin amelde tatbik kılamız. İki kısımdan ibaret buladı. Her daim gidiyoruz. Birinci kısım. Ana shu mashqlar javoblari bilan birga kelgan bo'ladi. Ikkinchi qismda bo'lsa o'zimiz javoblarni yechishimiz kerak. Ya'ni savollarni o'zi, misollarni o'zi keladi. Birinchi tatbiq, javobi berilgan tatbiq. Istahrij mimma yali al-fi'la nasikh. Quyida kelganlardan nasikh fe'llarni chiqar va uni ismini va xabarini chiqar. Va a'rib al-jumlata va jumlani i'robla. Ya'ni gapni tarkib qilib chiq, ismi, xabari. Bilamizki, kanani ismi raf bo'ladi, xabari nasb bo'ladi. Mana avvalda aytib qo'yapmiz. Demak, kanani topamiz, ismini, xabarini, ismini va xabarini i'robdagi o'rinlarini aytishimiz kerak. Mana birinchi misolimiz Bismillahirrohmanirrohim. Kanan nasu ummatan vahidatan. Insonlar bir ummat edi. Shu yerda mana kana naqs fe'l kelyapti. Uni ismi mana raf holatda turibdi. Ummatan uni xabari bo'lib mana nasb holatda turibdi. Vahidadan bo'lsa ummatanning sifati hisoblanadi. Wa ammal g'ulamu fa kana abawahu mu'minayn. G'ulomga keladigan bo'lsak, yigitchaga uni ota-onasi mu'min edi. Bu yerda kana mana naqs fe'l uni ismi abawahu raf holatda turibdi. Raf alomati alif bo'ladi, chunki bu so'zimiz ikkilik. Mu'minayni uni xabari nasb holatda, nasb alomati ye, chunki bu so'zimiz ham ikkilik. Abavanini nuni tushib qolgan bu yerda, chunki muzof bo'lganligi sababli o'zi muzof, hu zamir muttasil muzof ilayhi bo'ladi unga. Abava hu bu demak izofa ekan. Keyingi misol لكي لا يكون على المؤمنين حرج. Mu'minlarga hech qanaqangi tanglik bo'lmasligi uchun. Bu yerda mana yakuna fe'li muzori naqs fe'l nasb holatda turibdi. Mana bu kay ta'sirida. Nasb alomati fatha. Buni ismi haroj bo'ladi, kechikib kelyapti. Ismi muakhar deyiladi. Raf holatda turibdi. Xabari mana shibhi jumla harfi jar va majrur so'zdan iborat. Shibhi jumla demak nasb o'rnida turibdi deymiz. O'zi jumla jumla bo'lib turgan holida, demak nasb holatida turibdi deb aytamiz. Wa yaqulul ladina kafaru lasta mursalan. Kufr keltirganlar aytadiki, payg'ambar emassan, jo'natilgan emassan deydi. Bu yerda lasta mana laysa fe'li naqs fe'l hisoblanardi. Uni ismi ta'zamir muttasil uni ismi hisoblanadi. Raf o'rnida turibdi deymiz. O'zi mabniy bo'lishiga qaramay. Mursalan uni xabari mana nasb holati, nasb alomati fatha. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Albatta ular hisobga ishonishmas edi, umid qilishmas edi. Bu yerda mana kanu, kana naqs fe'l, vav uni ismi, la yarjuna uni xabari bo'ladi, jumla fe'liya bo'lib turib shu kanuni xabari bo'ladi, fi mahalli nasb nasb o'rnida turibdi deb aytamiz. Keyingi misolimiz va hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma. Modomiki ihromda ekansiz, sizlarga quruqlikni ovi harom qilindi. Bu yerda ma dumtum mana naqs fe'limiz, shu zamirga, shu fe'limizga yopishib kelayotgan tum zamir muttasil shu fe'lni ismi bo'ladi, huruman xabari bo'ladi. Mana xabari bo'lib nasb holatda turibdi. Va in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahunna. Agar homilali bo'lsalar, ularga homilalarini qo'ygunlariga qadar infoq ehson qilinglar. Bu yerda mana kunna naqis fe'limiz, uni ismi mana shu na zamir muttasil uni ismi hisoblanib raf o'rnida turibdi deymiz. O'zi mabni ulati uni xabari bo'lib nasb holatda turibdi. Nasb alomati kasra. Nimaga desak, bu so'zimiz muannas
to'g'ri ko'plikka mulhaq qilingan so'z. Muannas to'g'ri ko'plikka o'xshab i'roblanadi, ya'ni qanday edi muannas to'g'ri ko'plik? Nasb alomati kasra bo'lar edi. Illa an takuna malakayni aw takuna minal xolidin. Illa ikkita farishta bo'lib qolishligingizdan yoki abadiy yashovchi bo'lib qolishligingizdan qo'rqib bu daraxtdan yemanglar dedi degan oyat. Bu yerda takuna mana fe'limiz noqis fe'l, uni ismi alif bo'ladi, mana bu malakayni uni xabari bo'lib nasb holati, nasb alomati y harfi bo'ladi. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Rasulni jo'natmagunimizcha azoblovchi bo'lmadik. Kunna degi na uni ismi noqis fe'l, mana kana noqis fe'l turibdi. Kunna degi alif, na degi mana shu na zamiri ismi bo'ladi, muazzibina xabar bo'ladi. Muazzibina xabar bo'lib turib nasb holatida turibdi, nasb alomati y, chunki bu so'zimiz muzakkar to'g'ri ko'plik. فَظَلَّتْ أَعْنَاقُهُمْ لَهَا خَاضِعِينَ. Ularning bo'yinlari unga egiluvchi bo'lib qoldi degan oyat. Bu yerda zalla fe'li noqis fe'l hisoblanadi. Uni ismi a'naqum laha xodiyin, uni xabari bo'lib nasb o'rnida turibdi. Mana nasb alomati y bo'ladi. Keyingi misolimiz wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Sizlar bilan agar qodir bo'lsa diningizdan qaytargunlaricha jang qilaveradilar. Bu yerda la yazaluna mana noqis fe'limiz, undagi mana bu vav zamir muttasil sukunga mabni, shuni ismi bo'ladi, la yazaluna ismi bo'ladi, yuqatilunakum fe'li jumla bo'lib turib shu la yazaluna xabar bo'ladi. من كان عنده طعام اثنين فليذهب بثالث. Kimni huzurida 2 kishini taom bo'lsa, 3-chiga borsin, ya'ni 3-chisini ham taomlantirsin, endi 3 kishiga ham yetadi degan ma'noda. Bu yerda kana mana noqis fe'l, indahu zarf bo'lib turib, kanani xabar bo'ladi, taom uthnayn uni ismi hisoblanadi, ismi bo'lib turib, mana raf holatda. Ismi faqat kechikib kelyapti bu yerda. وَإِنَّكُمْ لَنْ تَزَالُوا فِي صَلَاتٍ مَنْ تَظَرْتُمُ الصَّلَاتَ. Albatta sizlar modomiki namozni kutib turarkansizlar, namozda davom etasiz, ya'ni bardavomsiz. Namozni kutib turgan inson xuddi namoz o'qigandek savobda bo'ladi. Bu yerda mana lan tazalu noqis fe'l hisoblanadi. Lan harfi uni tazalu fe'lini nasb qilib turibdi, nasb alomati nunni tushib qolishligi. Bu yerdagi vav harfi zamir muttasil sukunga mabni, raf o'rnida turibdi, shu lan tazaluna ismi hisoblanadi. Fi salatin uni xabar bo'ladi, jar majrur, demak mana shu lan tazaluna xabari hisoblanadi. Sali in jahiltin nasa anna va anhum falaysa sawa'an alimun va jahulu. Agar insonlardan bilmasang so'ra biz haqimizda va ular haqida. Biluvchi olim inson bilan johil inson teng emas. Bu yerda mana laysa, laysani ismi alimun bo'ladi, mana raf holatda faqat kechikib kelyapti, savaan undan oldin kelgan xabari muqaddam bo'ladi, laysani xabari bo'ladi, mana nasb holatda turibdi-da. Ana endi keyingi javoblar o'zimiz aytishimiz kerak, tagida yozilmagan. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi, ana o'shalar yer yuzida ojiz qoldiruvchi bo'lmadilar. Yakunu fe'l noqis fe'l, uni ismi mana bu vav, mu'jizina uni xabari nasb holati, nasb alomati y. Qul kunu hijaratan aw hadidan, ayt tosh bo'linglar yoki temir. Bu yerda mana kunu degi vav uni ismi hijaratan xabari bo'lib nasb bo'ldi. Alaysa minkum rajulun rashid, sizlarda bir to'g'ri hidoyatli kishi yo'qmi? Laysan ismi rajulun, rashid uni sifati, minkum jar majrur bo'lib turib, laysani xabari muqaddami, oldiga chiqib qolgan faqat. Va asbaha fuadu ummi Musa farigha, Musoni onasining qalbi bo'sh bo'lib qoldi, ya'ni o'g'lini yo'qotgandan so'ng. Shu yerda mana asbaha noqis fe'l, fuadu uni ismi bo'ladi, o'zi muzof, ummi muzof ilayhi, Musa unga muzof ilayhi, farig'on
asbahani xabari bo'lib nasb bo'ldi. Mana nasb alomati fatha. Ma kana abuki imro'a sawi va ma kanat ummuki baghiya. Otang yomon kishi bo'lmadi va onang ham fohisha ayol bo'lmagan-ku. Nega sen bu ishni qilding deb aytilyapti. Mana ma kana kana noqis fe'l abuki uni ismi imro'a mana xabari bo'lib nasb bo'lyapti. Abu ismi bo'lib raf bo'ldi. Mana raf alomati vav. Imro'a xabar bo'lib nasb bo'ldi. Yana makanat noqis fe'l ummuki uni ismi bag'iya uni xabari. Mana ummu raf holatda, bag'iya nasb holatda. Va ammal jidaru fa kana li g'ulamayn yatimayn fil madinati va kana tahtahu kanzul lahuma va kana abuhuma solihan. Va devorga keladigan bo'lsak, u shahardagi ikkita yetim bolaniki edi va uni ostida devorning ostida. U ikkisini xazinasi bor edi. U ikkisini otasi solih kishi edi. Bu yerda mana kana li g'ulamayni yatimayni. Shu yerda kanani ismi al-jidarga qaytadigan bu yerda huva zamir hisoblanadi. Kanani ismi demak huva zamir taqdirdagi. Huva nimaga qaytadi? Al-jidarga qaytadi. Xabari mana li g'ulamayni jar majrur mana shu kanani xabar hisoblanadi. Shibh jumla bo'lib turib xabar bo'lyapti. Kana tahtahu kanzun. Kanani ismi kanzun, tahtahu shibh jumla bo'lib turib zarf, ya'ni kanani xabar bo'lyapti. Kana abuhuma solihan. Kanani ismi abu, mana raf holati raf alomati vav, solihan uni xabar bo'lib nasb bo'ldi, nasb alomati fatha. Alam tara anna Alloha anzala minas samai ma'an fatusbihu al-ardu mukhdaratan. Ko'rmaysanmiki, Alloh taolo osmondan suv tushirdi va yer ko'm-ko'k bo'ldi shu sababli. Shu yerda tusbihu mana naqs fil al-ardu ismi muhdarratan xabari ismi raf xabari nasb holatda. Qul hatu burhanakum in kuntum sodiqin. Agar rostgo'y bo'lsangiz hujjatingizni keltiring deb ayt. In kuntum degi mana kana naqs fil tum uni ismi sodiqina xabari mana tum zamir nasb raf o'rnida turibdi deymiz. Sodiqina nasb holatda nasb alomati ye. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allohning ne'mati bilan birodar bo'ldingiz. Asbaha naqis fe'l tum uni ismi ikhwanan xabari. Wastagfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Gunohing uchun istig'for ayt, albatta sen xato qiluvchilardan bo'lding. Bu yerda kunti mana naqis fe'l ti uni ismi bo'lsa minal khati'in jar majrur kanani xabari. Wa najjaynahu minal qaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith. Wa una yomon ishlar qiladigan qishloqdan najot berdik unga. Shu yerda kana mana noqis fe'l hiya zamir qoriyaga qaytadi. Ana shu hiya kanani ismi bo'ladi. Ta'malu fe'li jumla bo'lib turib, shu kanani xabari hisoblanadi. Alaysa zalika biqodirin ala an yuhyiyal mauta. Ana shu zot o'liklarni tiriltirishga qodir emasmi? Bu yerda mana laysa noqis fe'l zalika uni ismi biqodirin jar majrur bo'lib turib shibh jumla o'rnida mana shu laysani xabar bo'ladi, nasb o'rnida turibdi deb aytamiz. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Ular aytishdi, ey Musa, modomiki ular u yerda ekan biz hech qachon u yerga kirmaymiz. Ma damu mana naqis fe'l fiha madamudagi vavun ismi fiha jar majrur shibh jumla uni xabari bo'ladi. Laqad kana fi ma qablakum min al-umami muhaddathuna fa iyyaku fi ummati ahadun fa innahu Umar. Sizlardan avvalgi ummatlarda muhaddaslar, ya'ni ilhom berilgan kishilar bo'lgan. Agar bu ummatda biror kim ana shunday bo'ladigan bo'lsa, u Umardir deb aytganlar payg'ambar alayhisalom. Ya'ni Umar roziyallohu anhuni fazilatlaridan, manoqiblaridan hisoblanadigan hadis. Kana naqis fe'l uni ismi muhaddathuna bo'ladi. Ismi mana raf holati raf alomati vav fi ma qablakum uni xabar hisoblanadi. Fa in yaku mana yana bir naqis fe'limiz kana fi ummati ahadun mana bu ahadun uni ismi bo'ladi. Fi ummati jar majrur shibh jumla shuni xabari, ya'ni kana naqis fe'lini xabari bo'ladi. Mazala al-muhandisuna ya'maluna. Muhandislar hali ham ishlashyapti. Mazala naqis fe'l al-muhandisuna uni ismi raf holatda raf alomati vav ya'maluna fe'li jumla bo'lib turib
shu mazalani xabari hisoblanib nasb o'rnida turibdi deymiz. La yazalu lisanuka robban min zikrillah. Tiling Allohni zikri bilan hali ham xol. La yazalu naqs fe'l lisanuka uni ismi mana raf holati raf alomati zamma rotban xabari nasb holati nasb alomati fatha. Amsat al ummu mut'abatan. Ona charchagan holda bo'ldi, ya'ni kechasi. Amsa naqs fe'l al ummu uni ismi raf holati raf alomati zamma mut'abatan. Amsat fe'lini xabari nasb holati nasb alomati fatha bo'ldi. Shu bilan mana misollarimiz ham oxiriga yetdi. Keyingi darsdan inna va uni sheriklari haqida o'qiymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.